Bugün Ely Xala tumani 61-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida 8-chi mart xalqaro xotin-qizlar bayramiga bag'ishlab ayolga ehtirom shiori ostida bayram tadbiri bo'lib o'tmoqda. 8 mart xalqaro xotin-qizlar bayrami. Bu bayram ayollarimizga bo'lgan ehtiromning ramzi sifatida nishonlanadi. Shu sabab ham har yil ushbu bayram mamlakatimizning barcha ta'lim tashkilotlarida yuqori saviyada nishonlanadi. Xususan, Ely Xala tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 61 sonli maktabda Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi Ely Xala tumani bo'linmasi hamda tumani barkamol avlodi bolalar maktabi tomonidan 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan ayolga ehtirom shiori ostida tadbir tashkil qilindi. Tadbirni Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi Ely Xala tumani bo'linmasi boshlig'i Aysha Matniyazova ochib berdi. Aziz ustozlar va qadrli o'quvchilar. Mana 1 mart degandan o'lkamizda o'zining bir go'zal tabiati bilan, bahor kelishi bilan Zulfiya xonim tavallud kuni bilan boshlanadi. Bu degan mamlakatimizda ayollarga e'tibor, ayollarga bir g'amxo'rlikning namunasi. Mana 8 mart mamlakatimizda xalqaro xotin-qizlar bayrami sifatida keng nishonlanadi. Avvalambor siz aziz opa-singillarni 8 mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Shundan so'ng Ely Xala tumani 61 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida Barkamol avlodi bolalar maktabi tomonidan tashkil etilgan badiiy gimnastika to'garagining iste'dodli o'quvchi qizlari tomonidan gimnastik chiqishlari namoyish etildi. Chiqishlar yig'ilganlarga ko'tarinki kayfiyat bag'ish qildi. Inson, oila, ayol tushunchalarini bir-biridan ajratgan holda tasavvur etib bo'lmaydi. Oilani ham, jamiyatimizni ham birlashtirib, unga fayzu barokat kiritadigan, xonadonlarimizni mehr-muhabbat, nafosat, ezgulik nuri bilan munavvar qiladigan zotlar ham aslida mo'tabar onalarimiz, munis opa-singillarimizdir. Tadbir davomida o'quvchilar tomonidan ayol-qizlarni tarannum etuvchi kuy-qo'shiqlar kuylanib, onalarimizga atalgan she'rlar mahorat bilan ijro etildi. Поздравляем с 8 марта. Пусть глаза сияться ярко, большие будут пусть подарков и любви, с которой жарко. Дархакикат, айолларымызның ойлада туткан орны беқиёс. Оқила гўзал айоллар ўзларининг ғамхорлиги, меҳрибонлиги, қалби дарёлиги билан ойладаги қолаверса бутун жамиятдаги муозанатни, поклик, ҳалоллик, самимият ва адолат муҳитини сақлаб турдилар. Айолни улуғлаган юртда яшашдан ортиқ бахт бўлмаса керак албатта. Мамнуният билан айтиш мумкинки, ҳозирги вақтда фарзандларимиз, айниқса қиз болаларини баркамон этиб тарбиялаш, уларнинг замонавий билим ва касб-ҳунар ҳамда ҳаётда муносиб ўрин эгаллашларига кўмаклашиш борасида изгу ишлар олиб борилмоқда. Bu bejiz emas albatta. Chunki ertaga ham ona, ham jamiyatning faol a'zosi bo'ladigan ayol bilimli va zukko bo'lishi hayotiy zaruriyatdir. Bugungi bayram tadbirida faol ishtirok qilgan, doimo sport bilan shug'ullanib kelayotgan qizlar ham kelajakda albatta jamiyatga foydasi tegadigan sog'lom yosh va sog'lom ona bo'ladilar. Buning uchun yaratilayotgan imkoniyatlar va badiiy gimnastika to'garaklari ularga bugun yordam beradi deb umid qilamiz. Tadbir yakunida tadbirda faol ishtirok qilgan to'garak a'zolari va iste'dodli yoshlarga faxriy yorliq va bayram sovg'alari topshirildi. Men Barkamol avlod maktabining badiiy gimnastikasiga qatnashib kelyapman. Bir yildan buyon qatnashaman. Bugun 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuniga bag'ishlangan bayramda faxriy yorliq bilan taqdirlandim. 8 mart xalqaro xotin-qizlar bayramida hamma ayollarni va onajonlarni tabriklayman.